Ey bola, to'xta. Ha? Onangni seni, Ha, tinchlikmi? Seni o'qitib bergan, katta qilgan onang shumi? Ha. Nima buni itdan behurmat qilasan? Yurishingni qarayu. Sizni nima ish? Nima ishim bo'lmasa ekan? E, og'zingdan qoning kelgur, qara, onang bo'lgandan keyin enang cho'l qo'yadi, o'tin tortmaysan. O kalachim bilan og'zingni qo'yib yuboraman. E, sal asablaringiz chatoq. Meni asabim hamma yog'im joyida. Sen yurishingni qara. Xotining yuribdi galla yallo yallo qilib. Sen yuribsan yallo. Enangni ahvolini qara. O'qitib bergan enangni oxlab qo'ygansan. Erkak bo'lmay o't. Eplanmasang, детдом ga borib topshirib qo'y. O'ta she'rini qara, uyini qara. E, seni kiyinganingni qara. E, xotinni quli bo'lmay o'l. Xotinni qulisan-da. Xotin akang keldimi? Sen xotinmisan? U xotinmi? Qaysi biring xotinsan? Bo'ldi, qiling, opa. Nima? Ha, soch pahmat ko'ti tomon xotiningdan qo'rqasanmi? Qo'rqib, nima, o'zimdan ketmayman men, to'g'risini aytyapman. O'qitib bergan enangni sal anaqasiga qarab qo'y. Hamma yog'i yaxshi, joyi. Hechamda mana qilaveradigan bo'lsang, o'zingdan ko'r, bir yo'la seni haydattirib, ona anaqangdan ko'chirib yuboramiz. Ha, mahalladan o'zingizdan damtommi, allam balo bilan yasab olgansiz. Yasayman-da. Gapiring, Enaga qarasin, enasiga gapiryotibsiz. Enasiga qaramagan erkak erkakmidi? Qaramayapmizmi, xola? Qaramaysiz. O'tirgan uyini qarang, molxona-yu. Qarayapmiz. Qo'rqmang, qarayapman. Bo'ldi, endi sen kam yotaverding, shallaqlik qilma. Ya, xotinmisiz? Ha, kelgan. Ya, bu xotinmi, sen xotinmisan? Qaysi biring xotinsanlar? U erim mani, u erim mani. Eringiz emas. Nima demoqchisiz? Gap qisqa qiling, o'chirib oling. O'tirgan ahvolini qarang, o'tin ko'rib yuradi. Qilaman-da. Qaraysiz, damkom to'yib ketdik sizlardan, qo'pis qo'yib yuboringlar, bo'lmasa chiqib ketaylik mana shu mahalladan. Ha, chiqib keting, sizni kim olib Man o'tiribdi? qaynonamga qarashga vaqtim yo'q. Man chetda yuraman, Turkiyaga, Dubayga qatnayman, ishlash kerak, yeyish kerak, men qorin o'lib pul istaydimi, xola, o'tirib. Pulni jaraq, menga qarang, pulni jaraq jarab olganingizdan keyin qayningizni ham chiroyli qilib yasantirib, chiroyli qilib uylarga o'tkazib qo'ying. Qaynonamga bo'ladi, yetadi shu narsa. Yetadi. Indamasam men erimni doim. Sen bularning ishi shu, o'tirib olib urish. Sizlar meni ko'ra olmaysizlar. Men Sizni nimaga ko'ra olmaysiz? Meni o'rtog'imsiz, men sizga meni erimni tortib olganmisiz? Ha, Sizchi? Siz uylanib olgansiz, ana nima? ko'ra olmaysanlar. Shunaqa. Yoqmayotgan biz shofir, mashinani yuvib kel bor. Ko'rdingizmi? Ko'ra olmaysiz. Voy. Dadasi. Senikidan ham zo'r mashinam bor meni. Seniki qora bo'lsa, meniki oppoq. O'zimga.